avval xabar qilganimizdek davlatimiz rahbari abu dabi va dubay shaharlarida abu dabi amirligi valiahdi birlashgan arab amirliklari qurolli kuchlari oliy bosh qo'mondoni o'rinbosari shayx muhammad bin zoid al nahayon birlashgan arab amirliklari vitse prezidenti bosh vaziri dubay amiri shayx muhammad bin Rashid al maktum ushbu mamlakat hukumatı a'zolari va qator yetakchi kompaniyalar rahbarlari bilan mahsul uchrashuv va muzokaralar o'tkazdi ikki tomonlama tadbirlar yakunida qo'shma bayonot hamda qator muhim kelishuvlar jumladan umumiy qiymati 10 milliard dollardan ziyod bo'lgan istiqbolli investitsiya loyihalari va dasturlarni amalga oshirish bo'yicha bitimlar imzolandi ushbu kelishuvlar innovatsiyalar neft gaz tarmog'i an'anaviy va muqobil energetika zamonaviy infratuzilmani rivojlantirish transport va logistika qishloq xo'jaligi turizm ta'lim kabi o'zaro hamkorlikning ustuvor yo'nalishlarini qamrab olgan ta'kidlash joizki tashrif davomida birlashgan arab amirliklarining oliy darajadagi rahbariyati o'zbekistonda amalga oshirilayotgan tub islohotlar va yangilanishlarni bir necha bor e'tirof etib ularni to'liq qo'llab quvvatlashini ta'kidladi amirliklar ishbilarmon doiralari mamlakatimizga tobora katta qiziqish bildirayotgani o'zbekistonga ishonchning ortib borayotganidan dalolat beradi prezidentimiz erishilgan kelishuvlarning o'z vaqtida va so'zsiz ijrosini ta'minlash lozimligini qayd etib samarali usul va mexanizmlarni joriy etgan holda qabul qilingan yo'l xaritasini amalga oshirishni darhol boshlash muhim ekanini ta'kidladi birlashgan arab amirliklarining yetakchi kompaniya va tashkilotlari bilan birgalikda amalga oshiriladigan ustuvor qo'shma loyihalar sifatida navoiy quruqlik porti va erkin iqtisodiy zonasini rivojlantirish mamlakatimizda vodorodlar qazib olishni ko'paytirish va ularni chuqur qayta ishlash talimarjon issiqlik elektr stansiyasi va boshqa mavjud issiqlik elektr stansiyalarini modernizatsiya qilish va kengaytirish quyosh va shamol elektr stansiyalarini sirdaryo viloyatida ammiak va karbamid ishlab chiqarish zavodini barpo etish va boshqalar belgilandi bundan tashqari sanoat klasterini tashkil etish va mamlakatimiz qishloq xo'jaligining eksport salohiyatini yuksaltirish samarqand shahrida turizm va kommunal infratuzilmani ishbilarmonlik muhitini rivojlantirish bo'yicha qo'shma loyihalarni amalga oshirish tadbirkorlik tashabbuslarini jumladan abu dabi taraqqiyot fondi ishtirokida ta'sis etilayotgan nizom jamg'armasi 1 milliard dollar bo'lgan investitsiya kompaniyasi mablag'larni jalb etgan holda qo'llab quvvatlash masalalari ko'rib chiqildi yuqori malakali mutaxassislar tayyorlash sohasidagi sheriklikni kengaytirish mazdar kompaniyasi va al xalifa universiteti bilan ko'p qirrali hamkorlikni mustahkamlash masalalariga alohida e'tibor qaratildi investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi bu boradagi ishlarni muvofiqlashtirish va loyihalarni qo'llab quvvatlash maqsadida birlashgan arab amirliklarida o'z vakolatxonasini ochadi davlatimiz rahbari yo'l xaritasida belgilangan tadbirlarni o'z vaqtida amalga oshirish bo'yicha aniq topshiriqlar berdi vazirlar mahkamasi vazirlik va idoralar tarmoq kompaniyalari rahbarlari oldiga eng qisqa muddatda investitsiya loyihalarining tarmoq jadvalini tasdiqlash va loyihalarni amalga oshirishni boshlash oliy darajada erishilgan o'zbekiston birlashgan arab amirliklari kelishuvlarining so'zsiz ijrosini ta'minlash bo'yicha samarali mexanizmlarni joriy etish vazifasi qo'yildi